Muncha baqirasan, ha, muncha qichqirasan. Ha, uyda yangi kelin bor. Sekin ko'r. Ha. Ha, boraman, boraman. Xavotir olma, pulim tayyor. Bolalarni yig'avergin, ko'rishamiz. Ha, boraman dedim. Nima Ha, telefondan bo'shama. Telefondan bo'shama. Uyda yangi kelin borligidan xabaring yo'q, a? Ma, tez borginda mana bu xarajatlarni bozorlik qilib kel. Bora qol. Bor. Qazi, qandon pista, chips, go'sht 6 kilo. 6 kilo. Sekinroq, eski xarajatlarni unut. Endi katta-katta xarajatlar. Uyda kelin bor, kelin, yangi kelin bo'l. Tandir go'sht. Quvvat, quvvat. Bora qol bolam, qani. Yo'ling bexatar bo'lsin. Bor, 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 bor. Tezroq qilib kel. Yaqinda to'y qilgan bo'lsak, buncha xarajat nimaga? O, uyda yangi kelin bor. Bor, bor. Bor qilib kel. Hop. Yaxshi yaxshilardan olgin. Hop. Chertib chertib asl mollardan olgin. Bo'pti. Mahmud! Mahmud! Ha. Chiqyapsanmi? Tezroq. Chiq. Ha, bozordan endi keldim, hozir chiqaman, to'xtab tur. Tush tezroq. Muncha baqirasan u. Muncha baqirasan, muncha baqirasan, uyda yangi kelin bor, ha? Muncha qichqirasan, ha? O shu o'rtoqlaring hozir kelishi zarurmidi? Aytib qo'ymaysanmi, telefon qil demaysanmi, yo'q, vaqt chiqadigan vaqtingni aytmaysanmi? Uyda yangi kelin bor, u yoqdan baqiradi. Keldim, keldim. Yangi kelin bor uyda. Toqqa ketishimiz kerak bitta dada. Ey, Tinchlikmi adasi? Ha, ya, hammasi yaxshi jonim, hammasi yaxshi. Choy harakatini qilavering. Yangi kelin, yangi kelin. Uylangansiz, baloga qolgan men bo'ldim dada. O'chir ovozingni, yangi kelin eshitib qoladi. Jo'na tog'ingga. Ketdim.